Dostlar bana zottı kuramız. Kegen zotlarını. Ertangi bo'layotgan kubkarimizni xudo xolasa zotlarni tanishtiramiz sizlarga. Yana keladi bunlar sizga. Bu boshlanishi, bu uyda egasiniki, hali to'yanalarni ham ko'rsatamiz xudo xolasa. To'yxonani hisobi. Bu to'yxonani o'ziniki xudo xolasa. İkisi tayımız var bir yerde. Bir yerde iki tay, bir yerde ki? 10 tay hükmümüz var. Bana 10 tay hükmüşçası. 12 tay görüyoruz. 12 tay mı? 12 tay. 3 tay. 12 tay. 12 tay hükmüşçası. 12 tay hükmüşçası. 20 tay buladı. 20 tay daha ağlası, 20 tay buluşuk. 20 tay buluşuk kerek. Bana toyları. 10 tay buladı. Siyah kuda ağlası 10 tay buladı yaptı. İtti kurasızlar. Bu safsat emas, kommentariyada ham yozyapti, safsata kubkarni qachongacha davom etadi deb. Xudo xolasa bu safsata kubkari bo'lmaydi. 2 yildan beri ne qilib beribdi Sadoqa shukr, mana ot chopir yiralab yuribmiz, Akmal aka. Aytilgan gap atilgan o'xshaydi-ku. Yilga beramiz, yillarab ot chopirib, hammadan otimiz nuratini olib kelgan, yilga beramiz. Surxon, Samarqand, Qashqadaryo hammasi haqiqiy kubkar bo'ladi Alloh. Xudo xolasi mana. To'y bakol Akmal aka o'zi. Ha, bakol o'zi bo'ladi. Akmal aka o'zi bo'lsa beradi xudo xolasi hammasini. Yildan yeb kelgan yilga beradi. Otchoqchir otimiz ko'p joydan zot topgan, toyini ham, tiyasini ham, ko'pkidini ham olgan xudo xolasi nasib. Juda chiroyli o'tadi. Xudo xolasi. Ikkilanma ikkilaveringizlar. U fursat qaytarish yo'q. Balg'an esa qaytmaydi, hammasi aytaman xudo xolasi. Ketdik tuyani ham ko'raylik bir. Mana tuya kelgan deydi. Tuya, shundagina tuya kelibdi halicha. Nurbek aka, ertaga men Mustang'ni minib chiqsam o'zi mashinaga ayirsam beramikan menga, nima deb o'ylaysiz? Bilmadim. Kommentariyadan so'raymiz endi. Aziz yurtdoshlar, mana tuyamizni mana uchtasi. Hozircha uchtasi keldi. Hozircha yana kelanasi, xudo xolasa. Bu to'yxonaning o'zining hisobidan. Xudo xolasa to'y ikkita. Bu tuyamiz Napadan otimiz o'z olgan ko'pkaridan. Ha, bu tuyani? Ha, jondan hamma biladi. Ha, ha, Napadan ot olgan tuyaga zotimiz. Mana ikkinchi tuyamiz, tuyamiz mayda emas. Mana katta-katta tuya. U yoqdagi ham tuya mayda emas, katta tuya. Tuya badalda aytilmaydi, butunlay aytiladi. Xudo xolasa sovrinlarimiz butunlay beriladi. Ha, yana keladi, yana 5-6 yetim tuyamiz keladi. Xudo xolasa yana efirga chiqamiz yurtdoshlar. Oldindan rahmat. Siz bilan Sohib Quran kanali admini Sohibjon bilan birgalikda tayyorladik. Allohning zamon bo'lsin. Chiyalim original Oq Kubkar admini bilan tayyorladik. Xudo xolasa. Mana qushlog'imiz akalari, akalarimiz. Mana to'y egasi. Siz bilan Nurbekmedia kanali birgalikda bo'ldi. Rahmat oldindan. Aziz yurtdoshlar, mana qozonimiz. Ertangi bo'ladigan to'yda qozonlari. Mana 20 ta realni qozon. Xudo xolasa keldi mana 20 ta qozon. Akmal akamning xonadonida. Mana nimaga tayyorgarlik ko'ryapti? Mana taylargacha o'tinlar. O'tinlar mana tiqilgan. Xolasa 20 ta qozon. 20 ta. Hali yana keladi. Ya qozonmi? Ha, mana yaxnimiz xudo xolasa hali sovuq qaynaguncha oshpaz akalarimiz tayyorgarlik ko'ryapti. Mana bosh oshpazimiz Ixtiyor aka xudo xolasa oshni tayyorlaydi. Mana qishlog'imiz akamiz nimaga qochadi akamiz? Yo'q, mana oshpazni ham olamiz mana oshpaz akalarimiz. Nega? Shialimizda eng birinchi raqamli oshpazimiz Ixtiyor aka deydi. Ertaga xudo xolasa ko'rasizlar oshi. Oshpaz, yig'lama qilgan oshpaz. Oynaltirib, kechaytirib